Moskva shahrida va Moskva oblastida yashayotgan hamyurtlarimiz uchun hujjat muammolarini hal qilishda o'z xizmatlarimizni taklif etamiz. Bizda rasmiy registratsiya va uni uzaytirish, shuningdek, chegara xizmatlari mavjud. Registratsiyani bazadan tekshirganda original chiqishiga 100% kafolat beramiz. Tayyor bo'lgan registratsiyani esa siz yashayotgan metro bekatigacha bepul yetkazib beramiz. Ma'lumot uchun ekraningizdagi telefon raqamlarga murojaat qiling. Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan har doimgidek o'zining eng qiziqarli va kerakli ma'lumotlari ila siz sevgan ardog'ingizdagi kanal Turfa odam. Mazkur sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga o'z farzandlarini Facebook ijtimoiy tarmog'i orqali sotishga uringan ayol haqidagi va shunga o'xshagan jinoyatchilar haqidagi bir-biridan qiziqarli ma'lumotlarni taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. Amerika Qo'shma Shtatlarining 1907-yilning 16-noyabr kuni asos solingan Oklahoma shtatida istiqomat qiluvchi 22 yoshli Missi Van Horn ismli ona, agar buni ona deyish mumkin bo'lsa albatta, 2013-yilning 8-mart kuni o'zining, ha, noto'g'ri eshitmadingiz, o'zining 2 yoshli va 10 oylik farzandlarini diqqat qiling. Bugungi kunda jahonda juda ommalashgan Facebook ijtimoiy tarmog'i orqali sotish haqida e'lon tarqatadi va o'z farzandlariga xaridor qidirishni boshlaydi. Buni qarangki, yaxshiyam uning bu e'lonini odam savdosi bilan shug'ullanadigan ayrim odam qiyofasidagi maxluqlardan oldin mazkur mamlakatning Arkansas shtatida yashovchi ko'p bolali ayol ko'rib qoladi va tabiiyki, eshak miya Missi Van Horning bu e'lonini to'g'ri Arkansas shtati politsiya mahkamasiga yetkazadi. Politsiya esa Missi Van Horni shu kunning o'zida, aniqrog'i bolalarini pullamasdan oldin qo'lga olib, ishni sudga oshiradi. Sotuvga qo'yilgan 2 yoshli va 10 oylik bolalar esa darhol davlat qaramog'iga olinadi. O'sha bolalarini sotishni maqsad qilgan iblisning yerdagi soyasi qamalib chiqqandan keyin ham bolalarini unga qaytarib berilmasligiga Tianshan tog'ida katta umid bog'lab, keyingi ma'lumotga o'tamiz. 2017-yilning 10-iyul kuni 23 yoshli amerikalik Jesse Polite Facebookdagi o'zining sahifasiga tasavvur qiling. Har safar banklarda amalga oshirgan o'g'irligini ipidan ignasigacha yozib, bu haqida, ya'ni banklarni qanday o'marish haqida, uning o'zi kabi yangi yetishib kelayotgan chala o'g'irlarga shu Facebookdagi o'z sahifasi orqali saboq berib boradi. Keyin esa Facebookdagi o'zining sahifasini Jesse Ipalite 1980-yilning 2-noyabr kuni Florida shtatining Hernando okrugi tarkibidagi Spring Hill shahrida vafot etgan mashhur amerikalik bank o'g'risi Willie Sutton nomiga o'zgartiradi va o'zini Facebook orqali rasman Willie Suttonning izdoshi va shogirdi deb e'lon qiladi. Undan so'ng esa Jesse Ipalite bankdan o'g'irlagan pullarini qo'liga olib suratga tushib, o'sha sahifasiga beto'xtov joylashda davom etadi. Bu esa uni o'sha 2017-yilning iyul oyida Amerika Qo'shma Shtatlari Federal qidiruv byurosi tomonidan qamoqqa olinishi va unga 16 ta bankda o'g'irlik sodir etgan degan ayblov qo'yilishiga olib keladi. Amerika Qo'shma Shtatlarining 1791-yilda asos solingan Washington shahri yaxshi bilasiz. Ushbu mamlakatning poytaxti sanaladi. Endi fakt. 2016-yilning may oyida hozirgina qisqa ta'rif berganimiz Washington shahrida yashaydigan 19 yoshli Rodney Knight shu shaharda istiqomat qiladigan jahon tanigan Washington Post gazetasining muxbiri Mark Fisherning uyiga o'g'irlikka tushadi va diqqat bilan tinglang. Jurnalist Mark Fisherning uyidan palto, noutbuk va seyfdagi pullarni olib bo'lib, uyni tark etishdan oldin o'sha o'zi o'g'irlagan Mark Fisherning o'g'lini Facebookdagi sahifasiga kirib, uydan nima o'g'irlagan bo'lsa o'sha buyumlar bilan suratga tushib, Facebook ijtimoiy tarmog'iga joylaydi. Ana undan keyin esa o'g'irlik sodir qilgan uyni tark etadi. Rodney Knightni politsiya o'zi tomonidan Facebook ijtimoiy tarmog'iga joylagan suratini olib, unga qidiruv e'lon qiladi. Rodney Knight esa o'g'irlik qilgan kundan 4 kun o'tib Washington shahridagi hostellarning birida qo'lga olinadi. Eslatib o'tamiz, Rodney Knight haqida u qo'lga olingandan so'ng Washington Post gazetasida Amerikaning eng aqlsiz o'g'risi sarlavhasi bilan maqola ham chop qilingan.
Daily Mail axborot agentligining 2016-yil dekabridagi statistikasiga ko'ra, har yili 7% jinoyatchilar o'zlarini politsiyaga ijtimoiy tarmoqlarda qoldirgan ma'lumotlari orqali tutib berishar ekan. Mana xuddi shunday jinoyatchilardan biri. 2016-yilning iyun oyida Amerikaning Washington shtati tarkibiga kiruvchi eng yirik shaharlardan sanalgan Seattle'da yashaydigan 26 yoshli Maxi Sopo Seattle shahridagi banklarning hisobidan hakerlik yo'li orqali $200,000 ortiq pul o'g'irlashga muvaffaq bo'ladi va politsiyadan yashirinish maqsadida Amerika Qo'shma Shtatlariga qo'shni bo'lgan Meksikaning Cancun kurort shahriga yo'l oladi. Kurort shaharda esa o'g'ri Maxi Sopo har kuni harom yo'l orqali topilgan pullarini qanday sarflayotgani haqida Facebook'dagi o'zining sahifasida barcha tanishlariga ma'lumot berib boradi. Uning qayerdaligi haqida bosh qotirayotgan Federal qidiruv byurosi uchun esa bu ma'lumotlar oltinga teng axborot edi. Maxi Sopo ko'p o'tmay o'sha kurort shahar Cancunda qo'lga olinadi. Sud uni firibgarlikda ayblab 33 oy qamoq jazosiga hukm etadi. Yer yuzida jinoyatchilikning va qabih ishlarning o'rniga faqat va faqat ezgulikka to'la quvonchli voqealar sodir bo'lishini yaratgandan tilab, roligimizga xotima yasaymiz. Ishonamizki, mavzuni aniq va tushunarli tarzda bayon qila oldik. Turfa olamda qoling. Siz eshitib ulgurmagan ma'lumotlar hali oldinda.